Bugungi sizlarga reklama qilib bermoqchi bo'lgan obyektimiz Nurafshon Navruz mahallasida joylashgan bitta yangi dachamiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli mijozlar, real estate Murodni kuzatib boryotganlar. 555 sotixlik dachamiz, ko'rayotganingizdek 2 qavatli bino. Bu kirganimizda shunday chap qo'limizda yopiq bassen qilib qilingan, oynali qilingan, ya'ni qishda bu yerda vidlari juda chiroyli bo'ladi. Endi men hozir sizlarga kirurishdan boshlab bitta video obzorini qilib beraman. Mahallamizni ko'rayotganingizdek, mana shunaqa tupik mahallada joylashgan, qo'limizni oldi tarafida bemalol 3 ta 4 ta mashina qo'ysa bo'ladigan sharoiti bor. Kirurish vhodnoy darvozamizni kirishimiz bilan bemalol qo'limizga ham 2 ta 3 ta mashina qo'ysa bo'ladi. Kirganimizda chap qo'limizda bu yerda yozgi oshxona joylashgan, o'choq qozonlari qo'yilgan ko'rayotganingizdek. Keyin bu yerda tashqari tarafdan sanuzilimiz joylashgan va kirishimiz bilan shunda chap qo'limizda katta basseynning zonasi joylashgan. Hozir men sizlarga basseynni keyin planirovkani ko'rsatib tanishtirib o'taman. Bu yerda katta zelenni zona qilingan, landshaft dizaynlari qilib qo'yilgan ko'rayotganingizdek. Bu yerda yozda o'tiradigan stol va bu yerda tapchanlari qo'yilgan. Keyin tapchanimizdan yonida bu yerda stol tennis uchun joy qoldirilgan va bu mana katta shunaqa basseynimizning zonasi. Bu basseynimiz ham qishki ham yozgi bo'lib ishlaydi. Misol uchun mana men oynalarni shunday yechib qo'yib, открытый bassen qilib ham bemalol foydalansa bo'ladi. Bu yana bitta binoimizga kirish, lekin biz hozir asosiy kirishdan boshlab tushuntirib o'taman sizlarga planirovkani. Shuni kirishimiz bilan o'ng qo'limizda bitta katta zal joylashgan. Bu katta zal, zalimizni ko'rayotganingizdek, ham bu yerda stol zona, ham shunda yonida divanni zonasi qilingan, ikkita zonaga bo'lib qo'yilgan. Bino kirishimiz bilan shunda ro'paramizda kachelning xonasi joylashgan va kirganimizda shunda chap qo'limizda bo'lsa bu yerda qishki oshxonamiz joylashgan. Qishki oshxonamizda bemalol ovqat tayyorlab, shunda yonida ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan ko'rayotganingizdek, keng xonamiz bu bitta bassendan chiqqanda shunda bu yerda bitta o'tiradigan joy, keyin bu yerda sanuzil birinchi qavat uchun va bu yerda sauna yoki turetskiy hammam qilish uchun joyi tashab ketilgan. Albatta bassen bo'lgandan keyin o'zini hammam yoki saunasi bo'lishi shart. Endi ikkinchi qavatimizdan obzorni qilaman. Ikkinchi qavatga chiqurishimizni ko'rayotganingizda mana shunaqa neo klassika deb bitgan. Remontimiz albatta remont qanaqa chiqqanini kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. 1dan 10 gacha. Shuni chiqishimiz bilan o'ng qo'limizda spanlamiz joylashgan. Hatto chentali ko'rayotganingizda juda chiroyli chiqqan. Kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Bu bitta spanlamiz. Keyin ikkinchi qavatimizdan hovlimizni ko'rinishi, keyin bu yerda bitta terrasa qilib qo'yilgan ko'rayotganingizdek, открытый terrasa. Bu yerda billardning zona qilib qo'yilgan terrasamizda. Ochiq havoda billard juda chiroyli chiqqan terrasamizdan ko'rinishi bitta. Bu yerda ham bemalol o'tiradigan joy qilib stol qilib qo'ysa bo'ladi. Sharoiti bor ko'rayotganingizdek. Keyingi xonamiz bu yana bitta spanlamiz.
va ikkinchi qavatimizdagi uchinchi xonamiz bu xona bolalar uchun xona qilingan bu yerda. Keyin bu yerda ikkinchi qavatimiz uchun obshi sanuzeli joylashgan ko'rayotgandingiz mana shunaqa juda keng qilib qoldirilgan. Bu obyektni biz reklama qilib berdik, reklama asosida joyi egalar. Mana shu telefon nomerlarini yozib qo'yamiz, joyi egalarini bemalol telefon qilib to'liq ma'lumotni joyi egalardan olasizlar. Hammaga rahmat, kuningiz xayrli va barokatli o'tsin. Sizlar bilan Real Estate Murod.